Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida. Oktagon ichida va tashqarisida sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi yangiliklarimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Har bir obunachi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari, mana shu videomiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz. Bugungi yangiliklarni boshladik. UFC'de ikkita vazn toifasidagi sobiq chempion Daniel Cormier Habib Nurmagomedovning UFC janglariga qaytishi yoki qaytmasligi haqida gapirdi va Habibni pul bilan ortga qaytarishning iloji yo'qligini ma'lum qildi. Daniel Cormierning gaplari: "Hozir Habib nima qilishi kerakligi haqida o'ylayapman. U o'zini qo'lga olishi va jang qilishga o'zini undashi kerak. Habibga o'xshagan insonlar haqida gapiradigan bo'lsam, eslayman, men bir marotaba Habibdan so'ragandim. Dog'istonda boy odam bo'lib yashash uchun qancha pul kerak deb. U menga 5 million dollar yetadi degan edi. Habibda esa 5 milliondan ko'ra anchagina ko'proq pullar bor. Men bilmadim qancha pul Habibni janglarga qaytarishini. Dana White Habibga yana oktagonga qaytishi uchun katta pul bermoqchi. Ammo bu bola pulga muhtoj emas. Hozir u jang qilmasdan ham katta pullarni ishlab topyapti. Bu yerda Habibni yana oktagonga qaytarishga undovchi boshqa biror narsa kerak. Habib pul uchun qaytmaydi. Mening fikrim shunday deb aytib o'tdi Habibning yaqin do'sti Daniel Cormier. Do'stlar, o'zingiz ham yaxshi bilsangiz kerak, Habib shu paytgacha pul uchun emas, balkim o'z merosi uchun jang qilishini ta'kidlagandi. Siz nima deb o'ylaysiz? Habib Nurmagomedov aynan pul uchun yana UFC'ga qaytadimi yoki yo'q? Fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Bugungi kunda Conor McGregor va uning sparring partneri Dillon Dennisni haqorat qilib, katta shov-shuvlarga sabab bo'layotgan YouTuber Jake Paul Conor McGregorning va Dillon Dennisning ayolini ham haqorat qilgan edi. Bundan tashqari, Jake Paul Instagramda faqatgina Conorning va Dillon Dennisning ayoliga podpiska tashlab qo'ygan. Mana shunga o'xshash yo'llar bilan bugungi kunda Jake Paul Conor McGregor va Dillon Dennisning ayollarini haqorat qilib kelyapti. Kuni kecha Jake Paul nega bunaqa ishlar qilayotganini, ya'ni nega jangchilar qolib, ularning ayollarini ham bu masalaga aralashtirayotganini tushuntirib berdi. Uning aytishicha, Conor McGregor va Dillon Dennis o'z raqiblarining ayollarini bir necha bor haqorat qilib kelishgan. Endi ularning o'zlari ham buni his qilib ko'rishlari kerak ekan. Jake Paulning gaplari: "Men bu la'natlarga hali hech narsa qilmadim. Conor Habibning ayolini sochiqqa o'xshaydi deb aytgandi. Endi men ularga shunaqa gaplarni aytayapman. U ham buning ta'mini totib ko'rsin. Dillon Dennis ham xuddi shunaqa latta. U Habibning dinini yomon so'zlar bilan haqorat qilgandi. Jinursun bunaqa odamlarni" deb aytib o'tdi Jake Paul. Eslatib o'taman, adashmasam 2018-yilda Conor McGregor ushbu suratni, ya'ni Habibning to'yidagi suratni o'zining Twitter sahifasiga joylab, "Sening ayoling xarir sochiqqa o'xshaydi" deb yoqimsiz so'zlar yozib qoldirgandi. Mana endi uning ayoli D-Devlinni, oddiygina YouTube bolasi haqorat qilyapti. Do'stlar, mana shu narsaga pastda o'z fikringizni bildiring. Nima deb o'ylaysiz? Jake Paul qanchalik to'g'ri ish qilyapti? Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. UFC'da yengil vazn toifasi chempioni bo'lish kutilayotgan jangchi Habib Nurmagomedovning yaqin insoni Islam Maxachevning keyingi jang sanasi ma'lum bo'ldi. Islam 2021-yilning 6-mart kuni UFC 259'da Drew Doberga qarshi jang qiladi. Bu jang har ikkala jangchi uchun ham juda muhim jang bo'ladi. Chunki mana shu jangda g'alaba qozongan jangchi UFC'da yengil vaznning topvoy jangchilari bilan jang qilish imkoniga ega bo'ladi. Do'stlar, siz bu jangda kimga muxlislik qilasiz? Islam Maxachevga yoki Drew Doberga? Fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. 2021-yilning 20-fevral kuni afsonaviy bokschi Floyd Mayweather bilan jang qilishi kutilayotgan yana bir youtuber Logan Paul UFC jangchisi Paulo Costa bilan mashg'ulotlar qilyapti. Va mana shu mashg'ulotlarda Paulo Costa Logan Paulni chinakam nokaut qilib qo'ydi. Marhamat, buni o'zingiz tomosha qiling. Mana do'stlar, bugungi roligimiz ham o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda Sport Plus kanalda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.